Bog'imda bitta gul bor, gullaydi har yil bahor. O'sha gul bargi mayda, bunday gul bordir qayda? Mayda, mayda, mayda. Nashtarin guli mayda. Mayda, mayda, mayda. Bunday gul bordir qayda? Yo dedi boshimga baloni. Qoldirmay ketdi-da davoni. Paydo ayladi mandek qalbi yaroni. Qoshini qarosiday, ko'zini charosiday. Qaro tunda qoldirding mani, mani. Mani qalin. Baxtga Nosirov, sen nima ashula aytib berasan? Akalarim haqida. Akalaring haqida. Qani? Shaharni ko'rishga kelishgan, ishlay deb shu yerda qolishgan, tandirni lavashga almashgan. Uyga ham qaytaylik zemlaklar. Akani okaga almashgan. Uyga ham qaytaylik zemlaklar. Qaytaylik, qaytaylik, qaytaylik zemlaklar. Kechagina qishloqning ba'zi qizlari, bugun esa Toshkentning oldi qizlari. Kunduz uxlab klublarga tunda borib, salto otib bolalar bilan o'ynashardi. Sahargacha Malibuda aylanishib, tongga yaqin PPSda qaytishadi. Sevdim dedim go'zal yor, voy deding nima ishing bor? Muncha tirjayverasan, ha o'zi bitta tishing bor. Гоп стоп magazin nomer 71, aroq to'la magazinnaga puna. Shirinagarinagai, murmurrakatay, oynanay ta ipatapana ipa. Ritto, gritto, citto, margaritto, good. Oh ya, good, good, tagatapatapana. E, boshingga toj bo'lgan otangni unutma. Ya og'zingga kelgan gapni gapirma uning oldida. Onangni ham hurmat qil ey o'g'il, axir farzandsan. Hatto uning jigarini ham e'zozlay. Axir onangni ham sana yaqin qarindoshing bo'lur. Barchasini e'zozla farzandsan. Burchingni oqla ey o'g'il yoronlar. Eshitganlar murod.